Inson chin dildan niyat qilsa, maqsadi uchun tinimsiz harakat qilsa, bundan ham zo'rlariga erishsa bo'lar ekan. Tabriklab qo'ysanglar bo'ladi, jigarlar. Italyanchasiga aytganda, apprezzare la bellezza. Assalomu alaykum. Ay, ay. Uylarimiz shinam, qarzlarimiz ko'p, qo'rqitmaydi ajina. Ertalabdan qizib turgan kutar mashina, qimmatbaho bo'lar hatto tergan. Ko'rolmaydigan va dushmanlarni birorta joyi kuyib, erib ketmasidan oldin Muhammadjon aka mashinalar muborak bo'lsa, а так yorib Toychonni lekin. Rahmat, Dilshod, shu videoni ko'rayotgan hammaligiga nasib qilsin. Ferrari olishni niyat qilib qo'yganlar shuni rangidan bitta layk bosib qo'yasizlar va Prado Center rahbaridan, xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlar uchun bitta qimmatbaho sovg'ani taqdim qiladi. Bo'lmasa Ferrarida shaharni aylanamiz. Qo'ydim odamni gap bilaman, ay qiz ko'nglimni xush. Aka, man sizni o'zi yoshligimdan taniyman. Avtotuning Dubay mahallamizda bo'lardi. O'sha yerga серьезный серьезный mashinalar hammasi shu yerga kelardi. Sizni birinchi biznesingiz shuami? Faoliyatimiz tuningdan boshlaganmiz. Birinchilardan bo'lib mashinalarni рестайлинг qilganmiz, bilasiz. Ikkinchi proyektingiz, aka, bu mehmonxona ekan, umuman bir biriga bog'liq bo'lmagan soha. Qanaqa qilib boshlagansiz? Qanaqa mehmondo'stligimizni ko'rsatib qo'yish uchun qo'limizdan kelgancha mehmonxona biznesiga kirdik. Uchinchi proyektingiz avtosalon. Qanaqa qilib? Man o'zi yoshligimdan mashinaga juda qiziqaman, обзор lariga. Bu mani hobbiyim, Dilshod. Hozirgi kunda eng ishonchli va kafolatlangan avtosalonlardan bittasi bu Prado Center. Hozir mana tuning centerga ham keldik. Xudo xohlasa, sovg'ani injig'i Muhammadjon akamdan, sizlardan esa kommentariyada aktiv bo'lib tursanglar bu. Va'da qilganimizdek, Muhammadjon akadan sizlar uchun abdushi qimmatbaho sovg'a. Aka, ishlaringizni, bizneslaringizni rivojini bersin. Hammamizga shunaqa Ferrari'larda yurish nasib qilsin. Shu rulni tekinga qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiringlar va videoga layk bosishni unutmanglar. 3 kundan keyin Prado Center profilida g'olib aniqlanadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.